صحب بقربهم السعادة والنجاة. يا باحثا عن خير صاحب في الحياة. Hello. Vaalaikum assalam single jonim. Men yaxshi rahmat, Allohga shukr. O'zingiz yaxshimisiz? Onam yaxshimi? Mashalloh, doim yaxshi bo'lsin. Nima bo'ldi singlim? Eshitaman. Aka, bugun maktabga borgandim. Hijobing yech deb turib olishdi. Ko'pchilik yechdi. Ammo Allohdan qo'rqib men yechmadim. Meni haydab yuborishdi. Aka jon, iltimos sizdan. O'z g'ayridan bo'lsa ham musulmonlarga sharoit yaratib berayotgan o'sha Yevropaga meni ham olib keting. Axir dadam ham, siz ham hijobimni himoya qilib bera olmayapsizlar. Kechuk chaqirtirib oling akajon. Iltimos. نحمل أقصى رمب بيخسر لا يظلم الأمريكان. Kechiring meni singlim Oysha. Sizga aka bo'lib, boshingizdagi ro'molingizni himoya qilib bera olmadim. Kechiring meni ey opam Xadicha. Sizga uka bo'lib, egningizdagi libosingizni himoya qilib bera olmadim. Kechiring meni mo'tabar onaginam. O'g'il bo'lib sizga qizlaringiz avratlarini yopib yurishlari uchun qonun oldida haqlarini talab qilolmadim. Kechiring meni yo Rasululloh, ummat bo'lib sunnatingiz ado eta olmadim. Kechir meni ey Alloh, banda bo'lib aqalli bir farzing uchun tura olmadim. Hoy meni hozirdanoq bu dunyoda yoqamga osilayotgan Oysha singlim, seni hijobing egningda beozor turgani bilan meni ba'zi bir yuqsiz, yalangoyoq akalarimni qo'rqitmoqda. Ha, ha singlim, ayollarni kiyimidan, erkaklarni soqolidan qo'rqadigan qo'rqoqlarni dastidan bugun islom yurtlarida kerakli tashkilotlar ayollar libosini chaynash bilangina ovvoralar. Ha, ha, aynan o'shalar milliardlagan pullarni yemirayotgan yemixurlarni, davlat xoinlarini qidirish, ushlashni o'rniga soqoli o'sib ketgan yoki sunnatga muvofiq o'stirganlarni ham soqolni olib qo'yish bilangina bandlar. Bularni aytib endi tilim kuyadi. Aytmasam dilim kuyardi-da. Qanchalagan otalar, qanchalagan akalar menga qo'ng'iroq qilib, biri qizimni ro'molda maktabga qo'yishmabdi desa, ikkinchisi singlimni kiritmabdi deya ranjishmoqda. Men qiz ham, singil ham sizniki. Shundoq ekan ularni nomahramlardan himoya qilishdek sharaf ham sizning bo'yningizda. O'zingiz himoya qiling, o'zingiz gapiring desam, aka, boshim baloda qolmasin deb qo'rqayapman-da, degan bir necha shunga o'xshash javoblarni oldim. Yo tavba. Ayolini begonalar belgilanmagan qonun bilan qaddi-qomatingni ko'rsatib yurasan, sonlaringni, ko'hraklaringni ko'rib yurishimiz kerak degandek qilib majburlasayu, joni shirin janonalar tinchligi buzilishidan qo'rqib yursa-ya, suf sizlarga. Sizlarni joningiz jonu bizniki temir ekanda, sizlarni tinchligingiz tilloga tengu bizniki tengmas ekanda, ham mayli, garchan shuncha hijob uchun hayqirgan bo'lsam ham, asli meni na singlim va na opam yo'q, ammo singlisi bor akalardan, qizlari bor otalardan ko'ra ko'proq kuyundim va kurashdim. Men bularni aslo maqtanish uchun aytmayapman. Aksincha, naqadar holatingiz achinarli akalar va otalar ekanligingizni eslatib qo'yapman xolos. Menga kurashganing uchun rahmat uka deya, aslo rahmat aytmang. Meni singlisini himoyasi uchun turib bera olmaydigan, ayoli u yoqda tursin, aqalli ayolini libosini hatto himoya qila olmaydigan dayus akalarim yo'q. Bo'lmagan bo'lmaydi ham. Diqqat, hijobdan xavfsiraydigan va hijob arablarniki deydigan xotinchalish lattalar. Bu so'zlarim sizga tegishli. Tinglang. Qoy hijob bilan niqob neligin bilmay turib, mening muslimamga qanday kiyinishni o'rgatayotgan ba'zi bir rahbarlar. Oxirgi bor o'zi ortlaringizni qachon yuvdilaringiz? Nega ojizalarga kuchlaringizni ko'rsatyapsizlar? Nega ularga qanday yashash kerak ekanligini o'rgatmoqchi bo'lyapsizlar? Nimangizga ishonib bizga aqllilik qilmoqchi bo'lyapsizlar? Qo'lingizdagi yarmini o'qib, yarmini xoram pullarga sotib olgan diplomingizgami? Qo'pmaylar.
Keling unda bir fikrlar maydonida bahslashamiz. Siz o'sha diplomni insoniyat maymundan yaralgan degan fikrni olg'a surgan Charles Darwinning kitoblarini institutlarda o'qib, so'ng oldingiz. To'g'rimi yoki yolg'onmi? Biz esa sizlar tuproqdan paydo bo'ldingiz va tuproqqa aylanursiz deya aniq dalillar keltirgan Alloh taoloning uyi deb atalmish masjid va madrasalarda musulmonlar avratlarini yopsinlar degan bir necha oyatlarni Qur'oni Karimdan o'qib, so'ng oldik. Agar menga ishonmasangiz, marhamat, o'zini ahli ilmman deb da'vo qilayotgan, ana u uyida basseynlari bor nafsi buzuq Qunduz amakilardan Nur surasi 30-31 hamda Ashob surasi 33-59 oyatlarni ma'nosini so'rang. Biron bir xato sovg'a qilaman. Faqat qo'rqmasdan rostini ayt desangiz, albatta sizga ham rostini aytadi. Chunki yolg'onlardan o'zlari ham to'yganlar. Xo'sh, o'sha Charles Darwinning kitobini o'qib diplom olgan akam, insoniyat tarixida bironta odam o'lganidan so'ng maymunga aylanib qolganini eshitganmisiz? Yo'q albatta. Bunaqasi hind kinolarida ham bo'lmaydi. Ammo insoniyat yaralibdiki, tuproqqa ko'milganini guvohi bo'lmoqdamiz. Demak, bu joyda ham naqd bundan 1400 yil avval nozil bo'lgan Qur'on haq. Biz esa unga ergashganlarmiz. Endi aytingchi menga, o'zini ota-bobolarini va kelib chiqishini maymunga tenglashtirgan va ularni yozganlarini o'qib, so'ng diplom olgan akalar, sizlar bizni musulmonlarga qanday kiyinish kerakligini o'rgatishga haqlikmisizlar? Yo'q albatta. Aslo haqqlaringiz yo'q. Yana bir achchiq haqiqat. Bilaman bu gaplarimga ham chidolmay, kamida sochlaringizdan gemoroy bo'lasizlar. Bilaman, gemoroy sochdan bo'lmaydi. Xuddi sizlar hozir men ham musulmonman deganingiz bilan, asli dinda bo'lmaganingiz kabi. Xullas, mavzuga qaytsak. 3-4 ta betahoratlar oynay jahondan chiqib olib, barcha dinlar bir, biz ahil va inoq bo'lishimiz kerak deya vas o'tasizlar. Ammo biz maktabda hijob urab yurishga ruxsat bering desak, agar hijobga ruxsat bersak, boshqa din vakillari ham o'zlarini diniy kiyimlarda kelishlarini talab qiladi deya boshqa dinlarni o'zlaringiz kamsitasizlar. Aytganingizga o'zlaringiz amal qilmaysizlar. Lekin chindan ham sizning aytganlaringiz rost bo'lsa, mashalloh. Qarang akasi, biz musulmonlar bag'ri keng va tinchlik sevarmiz. Tek qo'yavering, xristian qizlar ham xohlasa diniy kiyimlarida kelsinlar. Biz bundan faqat manfaatdor bo'lamiz. Chunki ularni ham diniy kiyimi badanlarini yopib turadi. Demak, bizni yoshlar 7 yoshidan qizlarni sonini ko'rib ulg'ayishdan, aniqrog'i ko'z zinosidan qutiladi. Lekin tan oling, ey kresloda o'tirib belidan grija bo'lgurlar. Siz aytayotgandek boshqa din vakillari diniy libosini aslo kiymaydi. Ular hatto o'sha adashgan dinlarga ham amal qilmay qo'ydilar. Ular dahriy, ateistga aylandilar. Biznikilar ham shunday bo'lishini xohlayapsizlar. Bir nima desa, davlat rivojlanishi uchun din to'sqinlik qilmoqda deb poraxo'rlik, yemoxo'rlik, iflosgarchiliklaringizni muqaddas islomga ag'darasizlar. Lekin bilmaysizki, agar bugun ushbu muqaddas islom bo'lmaganida edi, bugun siz ham izmeni shou kabi dasturlar orqali ayolimni qornidagi bola otamdan ekan deb omma oldida ota-bola sutlashib yurgan bo'lar edilaringiz. Boshqa din vakillari kabi. Astag'firulloh. Yaxshiyamki islom bor. Agar islom bo'lmaganda edi, hozir men kabi shijoatli yoshlar sizga aka, ko'zingizni oching deb vaqt ketkazib o'tirmay, buyuk o'g'riliklarni rejalashtirayotgan bo'lardi. Ammo yaxshiyamki, gunoh va savob ne ekanligini o'rgatuvchi ushbu din bor. Yana bir haqiqat. Misrda ta'lim olib kelgan islomshunos, yevreylarga mos Nurimon akamiz bor. Hijob arabniki deydigan. Alloh dardingni bergur. Yo'g'i uzr, xayringni bergur. Mana hozir terrorizmga qarshi kurashuvchi bo'limga rahbar bo'ldi. O'zi ham hozir meni kuzatib o'tirgan bo'lsa, ajab emas. Alloh baloga yo'liqtirgur. Uzr, Nurimon aka. Qalbim toza, yomon niyatim yo'q. Sizni to'g'ri niyatda qarg'ayapman aka. Xullas, sizga savol. Nega yoshlarni islom deganda nuqul oynay jahondan chiqib olib, o'sha terrorchi IShIDni misol qilib qo'rqitaverasiz? Nega islom deganda Afg'oniston, Iroq, Suriyani misol qilib keltiraverasiz? Nega islom deganda dinni emas, davlatni gapiraverasiz?
qilasiz? Nega hijobni ko'rsatib turib, niqobni gapirasiz? Yoshlarga vatanga muhabbatni uyg'otyapmiz deysiz-u, aslida nafratni uyg'otyapsiz xalos. Iltimos, yoshlarimiz ongida faqat g'arbgina islomga erkinlik beradi degan tushuncha uyg'onmasidan avval o'zingiz dinimizga erkinlik bering. Ularni orzusi g'arb emas, aynan shu go'zal diyor bo'lishini xohlasangiz, ularni islomdan ayirmang. Biz hali bu mavzuga yana albatta qaytamiz. Hozircha videoni yakunlaymiz. Videoga like bosib, hamda tarqatib bizni qo'llab-quvvatlang. Qancha ko'p like yig'sak, shuncha ko'pchilikka yetib boradi. Fikringizni ham albatta yozib qoldiring. Assalomu alaykum. Sizga tinchlik tilayman.